Jannat. Bolalar, bilasizlarmi? Jannat qanaqa joy? Hozir men jannat haqida gap boshlasam, gapim hech tugamaydi. Ammo mayli keling, sizlarga ozgina gapirib beray. Qolganini katta kitoblarda o'qiganingizda o'zingiz bilib olasiz. Sizlarga tushuntirish uchun u jannatning qaysi boqqa, qaysi go'zal shaharga o'xshatsam ekan, a? Yo'q, uni hech narsaga o'xshata olmayman. Chunki jannatga o'xshaydigan hech bir joyning o'zi yo'q-da. O'zi sanaqa ham chiroyli jannatga kirgan odam bu dunyoni unutib qo'yadi. Hech qaytgisi kelmaydi. Uning kattaligi qandoq aytaymi? 7 qavat osmonning, yerning hammasi qo'shilsa ham jannatga teng bo'la olmaydi. Jannat anaqasinaqa katta. Uning xushbo'y hidi 100 yillik yo'ldan kelib turadi. U jannat qavat-qavat yaratilgan bo'lib, uni eng yuqori safi jannati deb ataladi. Bu dunyo yo'q bo'lib ketadi. Ammo jannat hech ham yo'q bo'lmaydi. Jannatning 8 ta darvozasi bor. Uzunaqa ham kattaki, bu chetining orasi 40 yillik yo'l. Jannatning darvozasiga birinchi bo'lib Muhammad sallallohu alayhi vasallam keladilar. Jannat eshigi ochiladi. Jannatga eng avval shu zot kiradilar. Keyin u kishining ummatlari, biz musulmonlar kiramiz. Keyin boshqa payg'ambarlarning ummatlari kiradi. Yo'liga halok bo'lgan saxiylar, ilmiga amal qilgan olimlar, kambag'allarni yaxshi ko'radigan boylar va saxiylar jannatga birinchilar qatorida kiradilar. Jannatning mevalariga kelsak, uning ichimlik xilligini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Ular hozir g'arq pishib, jannatli odamlarni kutib turibdi. Ular hech qachon aynimaydi, sasmaydi. Tik turib uzaman desangiz ham, o'tirgan yeringiz uzaman desangiz ham, yonboshlab yotib uzaman desangiz ham, jannat mevalari sizning oldingizga kelib turadi. Yeb bo'lsingiz bilan bittasini ursangiz, uning ichida darhol tema paydo bo'lib qolaveradi. U shunaqa ham siringki, mazasi og'zingizdan hech ham ketmaydi. Agar go'sht yegingiz kelib qolsa, oldingizga turli qushlar uchib keladi va tilga kirib, sizlarni o'zlarini tanishtira boshlaydilar. Sen falon qushman, falon narsalarni yeb katta bo'lganman. Mening go'shtim yediyam sirim men deydi bittasi. Men falon gullarni yeb o'sganman. Mening go'shtim judayam sirim men deydi boshqasi. Siz qaysi birini tanlasangiz, u soati pishib tillalagan oyingizga keladi. Yeb bo'lsingiz bilan u yana tirilib uchib ketaveradi. Jannatda burun qoqish, tuflash, yo'talish, so'mollash, kasal bo'lish yo'q. Alloh u yerda hamma odamlarga yangidan tala paydo qilib beradi. Badaningizda qo'ying balg'am bo'lmaydi. Nafas olib, nafas chiqarganingizda o'zidan sano va tasbih chiqaveradi. Jannatda odamlarga yeyish, ichish boshqa narsalar uchun 100 ta odamning kuchi berib qo'yiladi. Hey, gapiraman desam rosa gap. Ammo vaqt gap. Bolalar, bolajonlar, yaxshi o'zingiz tezroq kitob o'qiydigan bo'linglar. O'shani ko'pgina narsalarni bilib olasizlar. Eng zaruri jannatga tushadigan yaxshi bolalar va yaxshi qizlar bo'linglar. Jannatda
Demak, biz jannatda Alloh va payg'ambarimizni ko'ramiz. Ular bilan yuzma-yuz turib salomlashamiz, gaplashadilar. U eng ulug' baxtdir. Jannatda bir daryo bo'ladi. U daryoning suvi yana bir daryoda asal. Boshqa dengizda boshqa ichimliklar bo'ladi. O'sha daryolar suv uylarning ostidan oqib o'tadi. Daryolar uylarning ostidan oqib o'tadi. Ammo hech kimga zarar qilmaydi. Odamlar uylardan turib tomosha qilib o'tiradilar. U yerda bir daryo bor. U daryoning lavida chiroyli qizlar bo'ladi. Ular chiroyli ovoz bilan qo'shiq aytishadi. Odamlar kelib ularning qo'shiqlarini eshitadilar. Bunaqa qo'shiqni dunyoda hali hech kim eshitmagan. O'sha qizlarning qaysi biri kimga yoqib qolsa, Alloh o'shani hadya qiladi. Uning o'rniga Alloh yana boshqasini yaratib qo'yadi. Alloh jannatda har bir kishi uchun xizmat qilsin deb 72 ta qiz sovg'a qiladi. Ularning ikkitasi qiz ayollardan, bittasi esa jannat hurlaridan bo'ladi. Bu yerda xotin-qizlar ham, musulmonlar ham o'z kishilari bilan birga bo'ladilar. Demak, bolajonlar, savollarimiz uyga kecha.